31 savolga qaraydigan bo'lsak, biz sulfat temir bilan reaksiya kirishyapti ekan. Bizda hosil bo'ladi temir sulfat plus mis. 8 gram mis ajratib olish uchun 8 gram mis ajratib olish uchun necha mol mis saqlagan mis sulfat bilan temir o'zaro reaksiya kirish kerak. Necha mol mis saqlagan deyapti. Ya'ni mana bu tarkibdagi misini molini so'rayapti. Mana buni ko'kda yozib o'tdik. 8 gram mis hosil bo'lish uchun necha mol mis saqlagan mis sulfat kerak. Hali endi biz qonun qoida bo'yicha yozamiz. Misni massasi berilgan pastga misni massasini qo'yamiz 64 gram. Jarayon teng. Va mana buni pastiga esa o'zini molini so'raganda bir qo'yamiz. Buni tarkibida misini so'rayapti. Bir molni ichida necha mol bor? Mis. Mana pastda indeks yo'q degani bir mol misi bor degani. Demak, bir mol mis saqlagan deb misni molini yozdik. Bir mol mis bor. Bir mol mis saqlagan mis sulfatdan ajralib chiqadi 64 gram mis. 8 gram mis hosil bo'lgan bo'lsa, necha mol mis sulfat, mis sulfat tarkibida mis bo'lgan deb misni topa olamiz. 8 ni 1 ga ko'paytirib 64 ga bo'ladigan bo'lsak, bizda 1 taqsim 8 bo'la 0,125 degan javob kelib chiqadi. Demak, bizda javob 0,125 mol mis saqlagan mis sulfat o'zaro temir bilan reaksiya kirishi kerak. Demak, javob 0,125 mol mis saqlagan mis sulfat kerak.